Kasur-kusur qilib, maza qilib yeydigan somsa xamirini tayyorlaymiz. Oh, buni ovozlaridan. Idishimizga 2,5 piyola suv, 2 choy qoshiq tuz, keragicha unlarimizni solib, ya'ni yumshoqdan qattiqroq xamir bo'lguncha un solib, xamir qorib olamiz. So'ng 2 zuvalakka bo'lib tindirgani olib qo'yamiz. Ana endi milterni, 80% margarinni va "Щедрое лето" dan foydalanib, bularni eritib olamiz. So'ng tinib olgan xamirimizni yupqagina qilib, unlab-unlab yoyib olamiz. Asosiy eslatma: qancha xamiringiz yaxshi tinsa, shuncha yoyishingiz ham oson bo'ladi. Eritilgan margarinni hamma joyga xamirimizni surkab olamiz. Ikkinchi xamirimizni ham ustidan yopib, xuddi shu ishni yana takrorlaymiz. Azizlarim, somsani xamirini ikki qavat qilsangiz, shunaqangi qavatlari chiroyli chiqadi. Videoda ko'rsatilgandek qilib o'rab olib, yaxshilab havolarni chiqazib, aylantirib, presslab chiqamiz. So'ng somsa xamirimizni холодильник ka bir kechaga yokida kamida 1 soatga muzlatgichga qo'yamiz. Somsa xamiri qanaqa kattalikda bo'lishini xohlasangiz, shu razmerda kesib olib, bitta tarafini yopib olamiz. Bunday qilishimizning sababi somsa xamirimizga начинка solganimizni suvlari chiqib ketmaydi. Bu ham sizlar uchun zo'r layfhaklardan biri. Sizlarga zo'r narsani ko'rsatmoqchiman. Har qanday ayol qizlarimizning uyida Kristal Fresh oqartiruvchisidan bo'lsa, har qanday dog'larga bir zumda yechim bo'la oladi. Albatta olib ishlatib ko'ring, hammangizga tavsiya qilaman. Ana endi somsajonlarga qaytamiz. Bunaqa идеальный somsa xamiriga gap bo'lishi mumkin emas. Retseptni yo'qotib qo'ymaslik uchun bitta yurakchani bosib saqlab olishni unutmang.